Salom do'stlar, Kabira Academy kanaliga xush kelibsiz. Kanalga doimiy ravishda IELTS'dan yuqori ball olish uchun foydali videolarni joylab boraman. Darslarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Nasiba Sevgining IELTS kitobini o'qib tarjima qilishda davom etamiz. Bugungi matnning nomi Short Stories, ya'ni qisqa hikoyalar deb nomlanadi. Dastlab matndagi eng kerakli so'zlarni aytib o'taman, ularni yozib yodlab olishingiz tavsiya etiladi. Great, zo'r, buyuk, generation, avlod, short, qisqa, story, hikoya, growth, o'sish, newspaper, gazeta, development, rivojlanish, magazine, jurnal, universality, umumiylik, popular, ommaviy, education, ta'lim, increase, o'sish, human, inson, curiosity, qiziquvchanlik, pace, temp, surat, modern, zamonaviy, life, hayot, speed, tezlik, competitive, raqobatbardosh, pressure, bosim, literary, adabiy, type, tur, encouragement, motivatsiya, ruhlantirish, literature, adabiyot, offer, taklif qilmoq, means, vosita, use, foydalanish, conceivable, ishonsa bo'ladigan, plot, sujet, right, to'g'ri, length, uzunlik, world, dunyo, tumult, chalkashlik, ikkilanish, hurry, shoshilish, concisely, aniq, aniq ravshan, graphically, batafsil, easily, oson, qayin, tur. Demak, matnni o'qib tarjima qilishni boshlaymiz. Ours is the greatest generation of the short story. Bizning avlodimiz qisqa hikoyaning eng zo'r avlodi. The growth of the newspaper, the development of the magazine, the universality of popular education, with its increase in human curiosity, most of all the increasing pace of modern life, its speed of living and competitive pressure, gave this literary type its greatest encouragement. Gazetalarda rivojlanishi, jurnallarda yuksalishi va umumiy ta'lim olishni universal hodisaga, ya'ni barcha insonlar uchun tegishli hodisaga aylanganligi, insonda qiziquvchanligida o'sish bo'lganligi va bundan tashqari zamonaviy hayotni tez sur'atlarda o'sib borayotganligi, yashashni hayotining tezligi va raqobatbardosh bosim, bularning barchasi bu adabiy turga, ya'ni qisqa hikoyaga eng yaxshi motivatsiyasini ruhlantirilishini berdi, deyapti. Ya'ni aynan mana shu omillar tufayli qisqa hikoyalar juda ham ommaviylashgan degan ma'noda bu gap yozilyapti. Here is the people's literature and the most democratic of all forms of writing, because it offers a means for the use of every conceivable sort of plot, character or background. Bu insonlarning adabiyoti va barcha yozuv turlarining eng demokratik shakli hisoblanadi, chunki aynan mana shu qisqa hikoyalar tasavvur qilsa bo'ladigan har bir sujet uchun, xarakter uchun va har bir hodisa uchun mana shu narsalarni yoritib berish uchun bitta vosita vazifasini bajaradi, deyilyapti. Ya'ni biron bir narsani tasavvur qila oldikmi, demak aynan mana shu narsani biz qisqa hikoyada namoyon qilishimiz mumkin bo'ladi. It is just the right length in a world of tumult and hurry. Bu hozirgi chalkashliklarga va shoshilinchlarga boy to'la bo'lgan dunyoda eng to'g'ri uzunlik hisoblanadi, deyilyapti. Ya'ni hikoyani
hajmi qisqa bo'lsa, bu hozirgi zamonga juda ham mos keladi, deyilyapti. It is a form that presents things concisely and graphically, and it is a type of writing most easily understood by every kind of reader. Bu shunday shaklki, narsalarni aniqlik bilan yoritib bera oladi va mayda detallarigacha namoyon qila oladi. Graphically so'zi shunday ikir-chikirlarigacha yoritib beradiki, aynan ana shu narsani biz xayolimizda tasavvur qila olamiz. Shunday darajada yoritib beradi, deyilyapti. Bu har bir o'quvchi tomonidan eng osonlikcha, ya'ni qiyinchiliksiz tushunilishi mumkin bo'lgan yozuv turi, deyilyapti. Demak, qisqa hikoyaga oid ma'lumotlar bilan tanishib oldik. Exercise 1-dagi definitionlarga mos so'zlarni mana shu passagedan moslab qo'yishga harakat qiling. Shunda qanchalik tushunganingizni bilib olasiz. Kitobning PDF variantini Kabira Academy kanalimdan yuklab olishingiz mumkin. Testlarni bajarishni boshlaymiz. Writers of short stories, qisqa hikoyalarni yozuvchilari, find it hard to keep up with the pace of modern life. Zamonaviy hayot bilan hamnafas bo'lishga qiynalishadi, deyilyapti. To'g'ri, hozirgi zamonda yashash sur'atlari tez ekanligi aytildi, lekin mana shu narsaga hamnafas bo'lishga yozuvchilar qiynaladimi yoki yo'qmi, bu haqida ma'lumot berilmadi. Prefer to be published in newspapers or magazines. Ular newspaperlarda, ya'ni gazetalarda yoki jurnallarda nashr qilinishini xohlaydi, deyilyapti. Lekin aynan qaysi birida nashr qilishni afzal ko'radi, bu narsa aytilmadi. Faqatgina gazeta va jurnallarni ommaviylashganligi, yuksalganligi aytildi, xolos. Are not restricted in their choice of subject. O'zlarini mavzusida, ya'ni biron bir mavzuni tanlaydigan bo'lsa, cheklanmagan. Cheklov yo'q, deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda aytilyapti. Qisqa hikoya shunday narsaki, tasavvur qilish mumkin bo'lgan har qanday syujetni, har qanday xarakterni, har qanday hodisani yoritish uchun bitta vosita hisoblanadi, deyilyapti. Demak, tasavvur qilsa bo'ladigan narsa borki, uni qisqa hikoyada yozish mumkin. Demak, ular mavzu tanlovi bo'yicha cheklanmagan deb olishimiz mumkin bo'ladi. Birinchi savolga to'g'ri javob C javob bo'ladi. Feel under pressure to be competitive. Raqobatbardosh bo'lish uchun o'zlarida bosim sezadi, deyilyapti, lekin bosim sezishi aytilmadi. Generally come from democratic countries. Mana shu yozuvchilar demokratik davlatlardan kelgan, deyilyapti. Qisqa hikoya biron bir ma'lumotlarni yetkazib berish uchun demokratik bir yozuv shakli ekanligi aytildi, lekin aynan mana shu qisqa hikoyalarni yozuvchilar qayerdan kelgan, qanday davlatlardan kelganligi aytilmadi. Demak, to'g'ri javob C javob bo'ladi. The way the short story is written. Qisqa hikoyani yozilganlik shakli, ya'ni yozilish uslubi, is popular with newspapers and magazine editors. Gazeta va jurnal editorlar, ya'ni tahrirchilar o'rtasida mashhur, deyilyapti, lekin tahrirchilar haqida biror narsa o'qimadik. Shows how competitive the authors are. Yozuvchilar qanchalik raqobatbardosh ekanligini ko'rsatadi, deyilyapti, lekin bunday ma'lumot aytilmadi. Indicates whether its writer comes from a democracy or not. Hikoyani yozilish uslubi uni yozuvchisi demokratik davlatdan kelganmi yoki yo'qmi, shu narsani ko'rsatib beradi, deyilyapti, lekin yozuvchini qayerdan kelganligi haqida umuman ma'lumot yo'q. Bu javobni ham ololmaymiz. Puts the authors under a lot of pressure.
Qısqa hikayəni yazılış üslubu yazıcını köpkinə basım ostida qaldıradı, basım ötkizadi deyilyapti, lekin bunday məlumat verilməgən. Makes it possible for everyone to understand it. Qısqa hikayəni yazılış üslubu onu barchaga düşünüş imkanını beradi. Yəni hamma bu hikayəni düşünü aladı qısqa hikayəni deyilyapti. Bu doğru cevap bo'ladi, çünkü mana bu yerda aytilyapti. Shunchalik aniq yoziladi, shunchalik mayda detallarigacha batafsil yoziladiki, har bir o'quvchi tomonidan osonlik bilan tushunilishi mumkin deyilyapti. Demak, mana bu yozilish uslubi bo'lyapti. The way the short story written deyilyapti. Ya'ni yozilish uslubi concisely va graphically yozilganligi, mana bu yerda esa barcha inson har qanday turdagi o'quvchi tushuna olishi mumkinligi aytilyapti. Demak, ikkinchi savolga to'g'ri javob E javob bo'ladi. According to the writer, the short story, yozuvchining fikriga ko'ra qisqa hikoya suits the modern way of life. Hozirgi zamonaviy hayotga mos keladi, deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi. Bu butun matn davomida aytildi. Bundan tashqari mana bu yerda hozirgi hayotni tez sur'atlarda o'sib borayotganligi, hozirgi hayotni tezligi bu aynan mana shu adabiy turga o'zini eng katta motivatsiyasini berdi deyilyapti. Bundan tashqari mana bu yerda ham aniq yorqin aytilyapti. Hozirgi shoshilinchlarga to'la, chalkashliklarga to'la bu dunyoda bu eng yaxshi, eng to'g'ri bo'lgan uzunlik deyilyapti. Ya'ni qisqa hikoya, qisqaligi hozirgi zamonga juda ham mos kelishi aytilyapti. Ya'ni masalan, insonlar shoshilib yurgan bo'lsa, uzun qissalarni yoki romanlarni o'qiy olmaydi. Shoshilib turgan paytda, hamma shoshilib yurgan zamonda qisqa hikoyalarnigina o'qishi mumkin degan ma'noda bu so'zlar aytilyapti. Demak, birinchi savolga to'g'ri javob, uchinchi savolga to'g'ri javob A javob bo'ladi. Keyingi variantlarni ham qarab o'tamiz. Is most frequently found in newspapers and magazines. Gazetalarda va jurnallarda tez-tez eng ko'p uchratiladi deyilyapti. Lekin eng ko'p qayerda topsa bo'ladi qisqa hikoyalarni? Bu narsa aytilmadi. Mana shu most frequently so'ziga ham e'tibor berishimiz kerak. Chunki to'g'ri tan olamiz, gazetalarda va jurnallarda uchrashi aytildi. Lekin eng ko'p qayerda uchratishimiz mumkin, topishimiz mumkin? Bu narsa aytilmagan. Aynan mana shu most, more so'zlariga ham juda ham diqqat bilan e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Puts pressure on other literary types. Boshqa adabiy turlarga bosim o'tkazadi deyilyapti, lekin boshqa adabiy tur haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Is in need of a lot of encouragement. Qisqa hikoya juda ham ko'p motivatsiyaga muhtoj deyilyapti, lekin muhtojligi aytilmadi. Aksincha, bir qancha faktorlar qisqa hikoyaga motivatsiya berishi, ruhlantirishi aytilgan, lekin ehtiyoji borligi haqida ma'lumot yo'q. Increases human curiosity. Insonda qiziquvchanligini oshiradi deyilyapti. Lekin bu narsa aytilmagan, boshqa ma'noda ishlatilgan edi curiosity so'zi. Demak, to'g'ri javob A javob bo'ladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Videoga bo'lgan ijobiy fikrlaringni kommentariyada kutib qolaman. Xayr, sog' bo'ling.